Assalomu alaykum, hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari, qadrli jurnalistlar. Xabarimiz bor, atrof-muhitni muhofaza qilish, ekologiya masalalari bugungi kunda butun dunyo hamjamiyatini tashvishga solayotgan muammolardan biri hisoblanadi. Globallashuv jarayonida ekologik masalalarning chegara bilmasligi, ularni butun dunyo bo'yicha atrof-muhitni ifloslanish holatlarini kengayib borayotganligi, davlatlarda mana uglevodorod yoqilg'ilarini haddan ziyod ko'p yoqilishi natijasida atmosfera havosida iqlim o'zgarishlari bilan bog'liq ekologik ofatlarni keltirib chiqarish holatlari juda tez xabarimiz bor. Buni ommaviy axborot vositalari, internet tarmoqlari orqali ma'lumotlarga juda tez ko'rib xabarlashib turibmiz. Bugungi kunda butun dunyoni tashvishga solayotgan ekologik masalalar mamlakatimiz doirasida muhim qarorlar, mazkur tashvishli holatlarni oldini olish bo'yicha rahbariyatimiz tomonidan mana shu ekologik holatlarni kamaytirishga qaratilgan qarorlar qabul qilinib, bularni oldini olish bo'yicha tegishli ishlar amalga oshirib boriladi. Xususan, muhtaram yurtboshimiz tashabbusi bilan 2025-yilni atrof-muhitni asrash va yashil iqtisodiyot yili deb e'lon qilinishi, bu borada prezidentlarimizning farmonlari va davlat dasturlarini qabul qilishi, mamlakatimizda ekologik muammolarni bartaraf qilish, atrof-muhitga bo'layotgan salbiy ta'sir omillarni kamaytirishga qaratilgan dasturlar hisoblanib, bugungi kunda mazkur dasturlarni amalga oshirish chora-tadbirlari Navoiy kon-metallurg kombinatida ham ishlab chiqilgan bo'lib, bu dasturlar bo'yicha aniq rejalashtirilgan ishlarni olib boryapmiz. Xususan shu o'rinda aytib o'tmoqchimanki, Navoiy kon-metallurg kombinatining asosiy ishlab chiqarish korxonalari bular atrof-muhitga zarar kimyoviy moddalar, issiqxona gazlarini kamaytirish masalasi, gaz chang tozalash filtrlari, ya'ni zamonaviy gaz chang tozalash qurilmalari bilan jihozlangan oxirgi rusumdagi texnologik jarayonlar, ya'ni o'sha ishlab chiqarish jarayonida atrof-muhitga ta'sirni minimal darajada kamaytirish bilan bog'liq ishlab chiqarish jarayonlari hisoblanadi. 2024-yilni tahlil qiladigan bo'lsak, Navoiy kon-metallurg kombinatida 2024-yilda biz o'sha aniq chora-tadbirlar dasturi rejasi bo'yicha 9 ta o'ta yuqori samaradorlikka ega bo'lgan zamonaviy gaz chang tozalash qurilmalarini o'rnatdik hamda modernizatsiya ishlari olib borildi. Mazkur masala 2010-yilda ham davom ettiriladi va ikkita yuqori samaradorlikka ega bo'lgan gaz chang tozalash qurilmalari o'sha kombinatimizning bo'limlari tomonidan o'rnatiladi. Mazkur gaz chang tozalash uskunalarini o'rnatishning asosiy sababi atmosfera havosiga tashlanadigan ifloslantiruvchi moddalarni umumiy miqdorini kamaytirishga erishish. Mana masalan, atmosfera havosiga tashlanadigan ifloslantiruvchi moddalarni tahlil qiladigan bo'lsak, butun viloyatimizga agar 110 ming tonna ifloslantiruvchi moddalar tashlanayotgan bo'lsa, Navoiy kon-metallurg kombinatining barcha bo'limlari tomonidan 2024-yil mobaynida 6847 tonnani tashkil qildi. Bu o'tgan yilga nisbatan olib borilgan amaliy tadbirlarni, ya'ni o'sha atmosfera chiqadigan ifloslantiruvchi moddalarni kamaytirish hisobiga 1200 tonna mana shu ifloslantiruvchi moddalarni kamaytirishga erishdik. Bu borada atmosfera havosini muhofaza qilish bo'yicha aniq dastur ishlab chiqilgan. Hozir biz 6 ta o'sha kombinatimizning bo'limlarida avtomatik kuzatuv stansiyalarini o'rnatish choralarini olib boryapmiz. Xususan 2024-yilda 4 ta agar bo'limimizda avtomatik kuzatuv stansiyalari o'rnatilgan bo'lsa, bu yil 2 ta hozir ifloslantiruvchi manbalarimizda avtomatik kuzatuv stansiyalari o'rnatamiz. Va qo'shimcha statsionar, ya'ni o'sha avtomatik stansiyalardan tashqari fond ko'rsatkichlarini qayd qiluvchi 6 ta yana o'sha aholi punktlariga yaqin tutash hudud joylarda nazorat kuzatuv postlarini o'rnatamiz. Mazkur postlardan olingan namunalar hamda avtomatik stansiyadan olingan namunalar operativ tezkor qarorlar qabul qilish hamda ifloslantiruvchi moddalar agar me'yordan yuqori holatlar bo'ladigan bo'lsa, tezroq qaror qabul qilib hamda ularni kamaytirishga qaratilgan chora-tadbirlarni amalga oshirishga xizmat qiladi. Undan tashqari bioxilma-xillikni rivojlantirish hamda bioxillikni asrash, yashil hududlarimizni kengaytirish maqsadida Navoiy kon-metallurg kombinati tomonidan 2024-yilda 174.4 gektar maydonda yashil maydonlarni tashkil qildik. Bu 460 mingdan ortiq manzarali va mevali daraxtlar ekildi. Albatta 2025-yilning bahor mavsumi Navoiy kon-metallurg kombinatining barcha ishchi xodimlari yashil maydonlarni tashkil qilishda juda aktiv hamda jonbozlik bilan qatnashdilar. Xususan 2025-yilning bahor oylarida hozirda 300 mingdan ortiq manzarali va mevali ko'chatlar ekishga muvaffaq bo'ldik. Hozirda mazkur ekilgan ko'chatlar, yashil maydonlarimizda agrotexnik qoidalar asosida sug'orish ishlari olib borilyapti. O'z vaqtida
tadbirlarni amalga oshirish natijasida mana shu yashil belbog'larni kengaytirish hamda ularni parvarishlash masalasida jiddiy ishlar olib boryapmiz. Bundan tashqari, muhtaram prezidentimizning yana bir tashabbuslari bilan 2024-yil 12-oktyabrdagi Navoiy viloyatining iqtisodiy ijtimoiy rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 430-sonli qarorlar qabul qilingan. Mazkur qaror doirasida Navoiy viloyatida sanoat korxonalarining ta'siri kamaytirish maqsadida yashil belbog'larni tashkil qilish, ya'ni atrof muhitga ta'siri yuqori bo'lgan birinchi va ikkinchi toifali sanoat korxonalarining sanitar muhofaza zonasi hamda yaqin tutash hududlar, aholi yashash punktlarida yashil belbog'larni tashkil qilish mazkur qarorda o'zini muhimligi bilan ajralib turadi. Mazkur qaror doirasida Navoiy kon-metallurg kombinati tomonidan hozirda 40,6 gektar yashil belbog'lar tashkil qilindi. Undan tashqari kombinatimizning mana bu qattiq va maishiy chiqindilar saqlash omborlari atrofida sanitar hudud zonasida 14 gektar yashil belbog'lar tashkil qilindi. Albatta bu belbog'larni tashkil qilishi kelajakda atmosfera havosi, ya'ni o'sha Qizilqum regionida shamol ta'siri bilan olib kelinuvchi o'sha antropogen ta'sirlar, chang va boshqa ifloslantiruvchi moddalarni to'sib turish uchun xizmat qilsa, ikkinchi tomondan o'zimizdagi o'sha poligonlarni tashqi ta'sir omillarini kamaytirishga xizmat qiladi. Mana shu hozir tashkil qilingan yashil maydonlarimizda 100 mingdan ortiq ko'chatlar, turli xil, 4 xil turdagi manzarali ko'chatlar ekish ishlari tashkil qilindi. Hozirda sug'orish tizimlarini takomillashtirish hamda sug'orishlari hamda agrotexnik qoidalarni bo'yicha amaliy tadbirlar olib boryapmiz. Bundan tashqari aytib o'tish joizki, Navoiy kon-metallurg kombinatida hosil bo'ladigan texnogen chiqindilarimiz, ya'ni ishlab chiqarilgan jarayonlarda hosil bo'ladigan texnogen chiqindilarning barcha hisobotlari yuritib boriladi. Statistik hisobotlar o'rnatilgan tartibda davlat statistika idoralari hamda nazorat qiluvchi organlarga o'z vaqtida berib borilyapti. Bu masala ham bo'yicha rahbariyat e'tibordan chetga qolmayapti va 2025-yilda mana shu chiqindilarni qayta ishlash, chiqindilar texnologiyasini mukammallashtirish, innovatsion g'oyalarni kiritish kombinatda asosiy dolzarb muammolardan biri bo'lib qolyapti hamda buni yechimi ustida biz ishlarni tashkil qilib ishlar olib boryapmiz. Xususan yashil iqtisodiyot yilida Navoiy kon-metallurg kombinatida 2024-yilda barcha bo'limlar tomonidan yashil iqtisodiyot va yashil energetikani rivojlantirish orqali o'sha jami 5700 kilovatga yaqin o'sha quyosh fotoelektr stansiyalari o'rnatishga muvaffaq bo'lindi. Mazkur quyosh fotoelektr stansiyasi o'rnatish bu 1 million kilovat soat elektr energiya ishlab chiqarish bilan bir qatorda ancha miqdorda uglevodorodli yoqilg'ilar, ya'ni o'sha yoqiladigan gazlarni atmosfera ostiga tashlaydigan ifloslantiruvchi moddalarni chiqarishni oldini olishga sabab bo'ldi. 2025-yilda Qizilqum boshqarmasiga qarashli 1-sonli hamda 6-sonli gemizalarimizda quvvati 1200 hamda 2300 kilovatlik quyosh fotostansiyalarini hamda Shimoliy kon boshqarmasida 1500 kilovatlik quvvatga ega bo'lgan quyosh fotostansiyalarini o'rnatish rejalashtirganmiz. Mazkur rejalar albatta amalga oshiriladi hamda yil mobaynida bu tadbirlarni amalga oshirish rejalashtirilgan va o'z o'rnatilgan tartibda amalga oshiriladi. Qadrli ommaviy axborot vositalari vakillari, bugun biz zimmamizga mas'uliyatli va sharafli vazifani olganmiz. Bu borada Navoiy kon-metallurg kombinati o'z hisobidan qo'shgan holda atrof muhitni muhofaza qilish, ekologiya yo'nalishidagi rejalarni o'z vaqtida va sifatli bajarish yo'lida davom ettiramiz hamda o'rnatilgan tartibda o'zimizning oldimizga maqsad qilib qo'yilgan dasturlar va kompleks chora-tadbirlar rejasini o'z vaqtida bajarish bo'yicha ishlarni amalga oshiramiz. Albatta, agar mavzu doirasidan savollaringiz bo'lsa, marhamat, savollarga javob berishga tayyormiz. E'tiboringiz uchun rahmat.